Bugun sizlar bilan Shaydo U va bugun 3-qism. To'g'rimi, Ziyoxon? Ular biz juda ham bir soat o'ynab, mana shunchagacha kichaydik, to'g'rimi? Bu sondiqda Ziyoxonni kerak narsalari, sababini aytib o'tsa, bularni ishlatdik. Juda ham ko'p bo'lsa ham, nimaga mana u narsa tugamagan deb o'ylaysizlar, yangi yasab oldik. Temirlar ko'pligida. To'g'rimi, Ziyoxon? Lekin boshqa bitta ham temir ortib qolmadi. Xullas, biz variantlarga o'rgimchak ko'zini yasadik, xo'pmi? Va bitta idish yasadik. Va biz shakar edi kerak va o'sha shakarlarni meni anaqa qildik, to'g'rimi? Va yetilgan daraxt topib qo'ziqorinni topdik va o'rgimchakni o'ldirdik va bo'ldi, mana variantlarga o'rgimchak ko'zi bor. Ham shakar bor. O'sha ortib qolgan shakarmi? Naq 10 ta. Na, o'sha ortib qolgan shakarmi? Xullas, endi biz bitta narsa, ya'ni sen anaqa afsungarlik stolni yasashimiz kerak. Sehr Stol uchun nima kerak? Nether kerak, Nether uchun bo'lsa, Ha, mana bitta crafti bor ekan. Ha, Bitta Netherga borish kerak. Ha, bildim, men ham tushundim. Mayli, Netherga ketdikmi? Xullas, qayerdadir anaqa borda. Как раз yomg'ir. Ne shu yomg'ir azob bo'laverar katta. Jahon, orqamdan yur, orqamdan yur, yur ketdik. Lava ko'lni top, lava ko'li. Qayerga bordik? Yo, lava ko'li bor-da. Qo'li. Birinchi topganingda ko'rsatgandik-ku. Mana Mettagi kondan topdik. Mana, qatta, qattasan, qattasan. Mana Mettagi. Mana ham lava topdi baqaki. Xo'p, a, bara vashit, bara topdi beva nihoyat vashit. Qattasan? O'zi. Otasi. Men seni вообще topolmadim. Shuga sal qoldi bo'lsam yig'lab yuborardik. Sizlarga atmosfera berilyapti. Manasan? Qattasa, xabarasi. Xullas, ketdik. Qatta edi lava ko'li? Urami? Endi va nihoyat yana o'rgataman. O'rgataman va istisi. Idiot. Beradi, sizga beradi qizi. Menga bering. Nima etdi? Buni ham ishlasin. Man birinchi chiqardim, bismillahirrohmanirrohim. Kattalardan, ha? Kichkinalardan. Bolamaz tishlab oling. Ukangiz, oxirida dunyosi. Kattalardan, ha? Ana olmani oling. Hammasi. Hamma. Mazami sizga? Oldin nonlarni yeb oling. Boshlab turing, buni jahon mana shu boshimga qo'rqiladi Germaniyada. Ham video boshlayman, xo'pmi? Bir, ikki, uch. Uch. Aka. Hamma video ketyapti-ku. Xullas, betlar qirqib tashalmaymiz. To'g'rimi, Ziyoxon? Ha. Obunachilarimiz, bitta oila a'zolarimiz. Necha pastlatib oling, ayajon. Ayajon, necha pastlatib oling, videoga tushyapsiz. Aya, necha pastlatib oling. Bo'ldi. Xullas, va nihoyat o'rgataman. Jincha pastlatib oling. Aya, jincha, jincha. Jincha. E'tibor bermaysizlar orqa fonga, to'g'ri, Ziyoxon? Boshqa iloj yo'q edi, oila, xabar oilasi bor-ku. To'g'rimi, Ziyoxon? Mana shunaqa qilasizlar, bitta blok sidirasizlar va mana bitta pastdan lava bo'lar ekan. Shunaqa nuqta beratar katta. Qoch endi. Qoch! Bitta juda katta lava bor ekan. O'zi kreativda olmaslik kerak ishlarni. Bo'ldi. Qara, menga qara. Sen menga qara. Manga olasan. Ye, bitta tushvorpan-ku yana bir. Eh, mayli. Do'stlar, afsuski boshqatdan o'rgatishimga to'g'ri keladi. Yo, o'zi bilaman. Shunchaki esimdan chiqib ketgan. Anchadan beri bunaqa vij chiqmaganmiz. Xullas, bitta blok qo'yamiz, bitta bunday qilamiz, bitta bunday qilamiz, bitta bunday qilamiz va Mana bu yerdan mana shunday bloklarni olamiz. Yaxshi, do'stlar. Va mana shu yerdan op, op, op. Va op, op, mana shu yerga bitta qo'ysa, barakka tushib ketadi. Xullas, unda mana shu yerga qo'ysakchi. Hop. Ё-моё! Va quryapsan hozir bitta. O'ldim, o'ldim, o'ldim. Sal qoldi, do'stlar, yomg'ir borligi uchun o'lmadim. Ha, Yo'q bo'lganman. O'lardim. Uchta blok va to'rttasi bor ekan va mana shu yerga, mana shu qo'ysak, ye, chiqdim hammasi. Chiqmaydi. Chiqardim xullas hammasini. Va sizlarga o'rgatmayman hech qachon. Yig'laveringlar. Sababi zerikdim sizlarga o'rgataverishdan. Sizlarni ayalarim. Ularni o'zi yomon ko'radi. Sababini aytsam, keyingi safar o'rgataman. Har doimgidek keyin. Har doimgidek o'zlari. Xullas, biz tezroq dezimga ketamiz. Nima quribdi bu? Qaringni ber. Manda suv yo'q. Bo'pti, ber. Bo'pti, mayli, ba.